Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, texnik ishqibozlari, sog'imizlar, sog'imonmizlar. Volga deganlarga, mana Volgani bir ko'ringlar o'rtoqlar. Mana holati aka, yaxshi, xudo xolasa. Kaltak yemagan deb ma'lumot berganlar. Bir qiziqib yuboringlar o'rtoqlar, 31029 Volga sotilar ekan. Ma'lumotlar yetkazib o'ramiz, vaqtlaringiz olmaylik. 94-yil aka, metan 100 talik temir gaz baloni bor, plus aka benzinga ham yuradi. Gazga ham yuradi, 100 talik temir gaz baloni ekan. Aka korobkasi 5 talik. Keyin chayka most, most chayka ekan o'rtoqlar mana. LED faralar qo'yilgan aka. Pioner kolonka, salon holatlari yaxshi. Mana salonlarni ko'rib turibsizlar o'rtoqlar, videolar ham qilishgan. Salonlar ham o'zini chexol adashmasam. Bir nima qilib olasizlar, mana poliklari bor. Menimcha salonlar juda yaxshi foydalangan. Chiroyli cho'tki turibdi, kolonkalar hamma yo'g'i bor ekan. Motor qanaqa aytsam 20 turon. Motor ozgina bilinar, ozgina bilinar, bilinmas moy rasxodi bor. Deb ma'lumot berganlar. Keyin hadovoy qanaqa aytsam, hadovoy yaqinda bo'lgan aka deb ma'lumot berganlar. Yaqinda bo'libdi hadovoy. Manzil Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanida turibdi. O'rtoqlar endi mana ko'rib turibsizlar, puliga 25 million aka kelishtirib beraman aka, shuni sotish kerak deb ma'lumot berganlar. Mana telefon qilib 25 million kam bor, mana kelishib ololinglar. Shunaqa arava tortmagan aka deyaptilar. Dokumentda muammo yo'q aka, GBA bo'lgan, o'zim nomimda dokument, bu dokumenti ham mana maza ekan, zo'r ekan aka. Yurib turgan mashina. Nima kami bor aka desam, aka kamchiligi shu baloni endi charchab qolgan. Baloni biroz agar almashtirib olsa ham zo'r bo'lardi dedilar balonni, va akkumulyatori ertaroqda ozgina qiynaydi, lekin qizigandi yurgizaveradi akkumulyator. Akkumulyator mana shu balon deyaptilar. Keyin endi mana ko'rib turibsizlar videoda, endi chaqa chuqqasi bor ozgina nimasida, chiroyli qilib agar uni olib asli jetga qilib, chiroyli qilib kraska qilib olsak, bir yengil bo'lsak, yangidek bo'ladi qo'yadi. Kraska o'ziniki aka deyaptilar, shu o'ziniki radnoy aka. Almashgan joyi yo'q aka deb ma'lumot berganlar. Kaltagi yo'q, faqat eshik tomonda ozgina qirilgan joyi bor deb ma'lumot berganlar. Endi buni nima deydi, borib ko'rib tekshirib olasiz o'rtoqlar, bizga shunaqa ma'lumot berganlar. Kaltagi yo'q deb aytdilar o'rtoqlar. Ramasi butunmi aka desam, ramasi butun aka, arava tortmagan. Mana sizlarga 31029, mana bagaji ham bor ekan o'rtoqlar. Telefon qilinglar, sotilib ketmasdan mana ololinglar puli, mana 25 million ozgina kelishtirib beraman deb ma'lumot berganlar o'rtoqlar. Shu ma'lumotlari mana video past telefon raqamlar, bemalol telefon qilib sotilib ketmasa tezda borib ololinglar. Shu agar sizlarda ham shunaqa sotiladigan mashina texnikalar bo'lsa, chiqarib beraveramiz o'rtoqlar. Masalan, bozorga olib borish ilojisi bo'lmasa ham chiqarib beraveramiz, xudo xolasa. Klient o'zi borib, uyingizni sotganingiz yaxshi-da, maza qilib uyingizda klient kelib ko'rib bemalol olib ketaveradi. Shu ancha odam sotdi xudo xolasa. Shu murojaat qilinglar, YouTube'da video qilib reklama qilib beramiz. O'rtoqlar, mana ololinglar, qidirganlar bo'lsa podvizitsiya qilib olasizlar. Telefon nomer pastda, bemalol telefon qilib sotilib ketmasdan xarid qilib olinglar. Menga ruxsat berasizlar, ko'rishguncha.